Qizlajonlar, ustimdagi ko'ylak yarashibdimi? Bahoriy kayfiyatga mos bo'libdi-ya. Menga ham bu libos juda ham yoqdi. Assalomu alaykum, ro'zg'orga baraka ko'rsatdi uning navbatdagi soni. Yana sizning faizli xonadoningizda mehmon. Bugun biz ajoyib ko'ylaklardan nafaqat tikishni, balki uning qanday yaratilishi haqida ham ma'lumotlar berib o'tmoqchimiz. Siz esa 25 daqiqa davomida mana shu ekranlar qarshisidan uzoqlashmasdan bizni tomosha qilishda davom etsangiz, qahramonimiz bilan tanishib olasiz, uning daromadi haqida bilasiz, libos tikish shu qanday yaratilishi haqida ham ajoyib ma'lumotlarni qo'lga kiritasiz. Biz boshladik. Kiyimni narxini esa ko'rsatuv oxirida e'lon qilaman. Qiziqqanlar uchun albatta. Ketdik. Xullas, bugungi bahoriy kayfiyatdagi ko'rsatuvning qahramoni Shahbozjon Shopirovich. Shahbozjon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kiyimlarni almashtirib yana o'zimga qaytdim, eski gulruh bo'lib oldim. Rahmat, chiroyli ko'ylaklar uchun, juda ham chiroyli, har bir ayolni didiga mos ko'ylaklarni tikibsiz va yaratibsiz. Ayollarimiz ham buni ekran qarshisida bo'lsa ham tasdiqlashyapti. Mana shu olamga, ya'ni ayollarni moda olamiga qanday kirib kelib qoldingiz? Moda olamiga kirib kelishim, endi esimni taniganimdan buyon moda olamini qiziqaman. Tikish, bichishga juda ham qiziqaman. Chunki onam kashta tikkanlarda men o'zim qolgan matolardan kiyimchalar yaratib turganman. Qo'g'irchoqlarda yana nima xayolimda kelgan nimadir kiyimchalar. Undan tashqari eski chizishda yoshligimdan qiziqqanman, lekin albatta yashirib chizganman. Hech kim bilishmagan. Birinchi sinfligimda matematikadan misol yechib ber deyishganda men ko'ylak chizib berganman. Ajoyib. O'shanda ham gap eshitishganman-u ustozlarimdan, lekin o'shandan buyon menda bor dizaynerlik. Shahbozni tanimaganlar uchun yaxshilab tanishtirish mening qo'limdan kelmaydi, lekin o'zlari haqida qisqa ro'nda biografiya aytib beradilar. Shahbozjon hozirgi kunda O'zbekistondagi birinchi raqamli tikuvchi dizayner Shahzoda Muhammedova ustozim bo'ladilar. Birinchi ustozim. Va yana ustozlar ko'rish niyatim bor. Endi bundan ham yuqori chet ellarda o'qib kelish. Ustozim menga juda ham zo'r bilimlar berganlar. O'sha bilimlar asosida hozirda juda ham ko'p ayollar o'zini imijlarini mendan topib ketishadi. Zo'r. Va liboslardan xursand bo'lib duo qilib ketishadi ayollar. Ayollarni ozg'ini bor, semizi bor, uzuni bor, bo'yi kaltasi bor. Ularning yuziga bitta qarab qaysi imij unga yarashishini aytib bera olasizmi? Albatta aytib bera olaman. Masalan menga. Masalan menga. Qanaqasi yarashadi? Sizda hammasi yarashishi mumkin. Chunki yosh, chiroylisiz. Bo'yingizda farq yo'q, bo'yingiz baland qilsa bo'ladi. Rahmat. Albatta turgan turishingiz, klassik uslubdagi liboslaringiz, sportivni uslubdagi liboslaringiz ham sizga juda ham yarashadi. Chunki bunda moslashib qolib qo'ygansiz. Bundan oldingi imijingizdan prinsessa juda ham chiroyli ko'rinishda. Oppoq ko'ylakdagi. Oppoq ko'ylakda libosingiz. Rahmat. Rayhon G'aniyevalarga ham liboslar tikib berar ekansiz va turli xil raqqosa qizlarimizga ham. Bu jarayonlar qanaqa ketadi? Bitta o'zingizga qiyinchilik qilmaydimi? Yo'q, qiyinchilik qilmaydi. O'zimni orqamda ishchilarim ham bor. Hammamiz birgalikda kollaboratsiya libosni ham yaratib, hammasini qilib beramiz. Juda ham ko'p san'atkorlarga tikkanman. Birinchi boshlagan san'atkorim Zuhra Soliyeva. Qo'yana. Bahora Arslonovadan boshlaganman. Undan u yoq blogerlik ketishga Intizor Tajibayeva bor, Anjella bor, opa. Ularga tikib borganman. Parizoda opa borlar, raqqosalarga tikkanmiz. Va hozirgi kunda ham yana ham ijodkorlar bilan ishlab ijodimni kengaytiryapsiz. Show biznes olamidagi manaman degan taniqli, iqtidorli aktrisalarimizga, demak, chiroyli liboslarni tikib bergansiz. Yaxshi, endi bularni tikishingizga qoyil qoldim. Ham tikasiz, ham chizasiz. Yo, birinchi chizasiz, keyin tikasiz. Oldin chizib olamiz, undan keyin ko'rsatamiz klientimizga, ma'qul kelsa tikib beramiz.
demek mucizeler ki asosan kaysi yo'nalishdagi kiyimler bugün yok yaptı ve qanaqasini talab qilishi. Hozir kunda kostyum shim klassik uslubda ve vechernilarni fransuzki, italyanski formatdagi formalarimizni yoqtirishmoq. Oqshom liboslari hozirgi kunda eng avangard stilida ham sekin-sekin o'tishmoqda. Avangard stilida to'ylarda bitta bo'lib turayman deganlar hozir ko'payib ketdi. Shohbozjon, Qashqadaryoga qancha baraka olib kiryapsiz degan savollar bilan davom etadi. Qancha daromad qilasiz bizga shuni ayting. Daromad endi aytsam noqulay ko'pchilikka. Lekin daromadi yaxshi. Oddiy tikuvchilikdan qimmat tikuvchilik etabi deyiladi dizaynerlik aslida. Oddiy tikuvchilikka faqat predelka u yo bu yo qilsangiz, zakaz ko'p bo'lsa ham, lekin bu yoqda bitta kiyimni 10 ta zakaz o'rniga tikiladi. Albatta dizaynerski ish ruchnoy robotda qimmat baholanadi. Ruchnoy robota bilan ko'proq ishlaymiz oddiy tikuvchilikda. Shuning uchun daromadi yaxshi. Daromad yetarli, hammaga yetadigan darajada yetarli qilsa bo'ladi. Endi sizni shu vaqtgacha faoliyatingiz boshlangandan buyon o'zingiz yaratib va tikib sotgan eng qimmatbaho ko'ylagingiz nechi bu? Eng qimmatbaho ko'ylagim 1000 dollargacha bor. Kelinlar liboslari yaratgan bizi 1500, 2000, uzog'i 3000 gacha bor. Demak, kelin liboslarini ham kelin liboslari tikib bemalol ijaralarga bera olasiz. İcaralarga ham beriladi. Shunaqa ayollarimiz bor. O'zimga bo'lish kerak deb sotib olib, dizaynerlik uslubda alohida tiktirib ketadigan. Faqat bitta bo'ladi. Faqat bitta bo'ladi. Misol Munisa Rizayevaga o'xshagan. Bitta libosni kiyishadi, ularga brend bo'lib qolish kerak. Shunaqa klientlarimiz ham bor. Endi eng arzon ko'ylagingiz qancha bo'lgan? Eng arzon ko'ylagim nima, kofta tikkanmisiz? Tekin bo'lgan esa. Sovg'a qilganmisiz? Sovg'ani ko'p qilaman. Sovg'ani ko'p qilaman, lekin arzon endi birinchi boshlang'ich narxim o'zi endi arzon 400 ming so'm, 500 ming so'mdan boshlanadi. Oddiygina libos. Oddiygina liboslari. Hali chizmasi. Yo'q, chizilmaydi. Fason tanlab keladi, matoni berishadi, 400 ming so'm, 500 ming so'm atrofida tikib beramiz. Undan ham arzonlari endi predelka de. Shunaqa. 100 ming, 50 mingga ham tikib berganmiz. Endi yana ham klientlarga qaraymiz. Albatta klientlarimizni imijlariga, stillariga, qanaqa liboslar, qanaqa ko'rinishda kiymoqchi bo'lganlariga bog'liq. Kimdir keng, kimdir tor, kimdir kalta, kimdir uzun ko'ylaklar kiyishadi. Bugun shunaqa bir liboslarni ko'ryapman, o'zimizni zamonaviylik bilan milliylikni uyg'unlashtirish. Siz qanchalar qoyilmaqom bajarganingizni hozir mana liboslaringiz aytib turibdi. Endi avangardni stil deyapsiz. Avangardni stil qanaqa bo'ladi va mana shu milliy liboslaringiz haqida ham ozginagina tushuncha berib o'tsangiz, chunki qizlar qiziqib qarab turibdi. Shahboz suhbatini tugatsa-yu, mana shu ko'ylaklar haqida ham ma'lumot bersa deb. Nima deysiz? Albatta. O'zi stillarda 6 xil stilimiz bor. 6 xil stilda avangard, klassik, glamour, grunge uslubidagi liboslar bor. Avangard uslubida liboslar albatta shlyapalari juda ham katta bo'lgan, katta-katta zanjirlar bilan ishlangan. Endi avangard stilida bizda shoulaga chiqqanmiz, gazeta, salafanlar orqali bizda kiyimlar yaratganmiz. Oddiy gazetalardan liboslar yaratilgan. Avangard uslubidagi mana shunday. Faqat bu avangard uslubidagi liboslar qayerlarga kelishi mumkin? Bu oqshomga kiyish mumkin va ballarga kiyilishi mumkin. Uni bir marta kiyiladi-yu, keyinchalik kiyib bo'lmaydigan kunlik davomida kiyib bo'lmaydi. Chunki unda no-standart yaratilgan liboslar bo'ladi. Birinchi etap degan narsa bor. Birinchi etapimiz shlyapada ketgan bo'lsa, avangardda pony ketdi. Klassik uslubdagi mana milliy liboslarimiz bor. Klassik kostyum, shim kostyum, yubka mana shu orqali klassik uslubda mana shunday yaratiladi. Hozir mana bu yerda men ko'rdim, hatto oyoq kiyimlarning pastigacha albatta klassik uslubda bu alo baxmal matoyimizni libosiga moslashtirib, yopishtirib oddiy kablokda yaratganmiz buni. Zo, ajoyib. Albatta, bular ijod juda ham yaxshi ijod. Zavqli ijod. Buni uy sharoitida ham bemalol qilsa bo'ladigan narsalar va o'zingizlarning libosingizga bemalol mana shunday kablokni yaratib olsa bo'ladi. Endi buni ikkinchi kuni boshqa ko'ylak bilan kiyaman desam, buni olib tashlasa bo'ladimi yo xunuk bo'lib qoladimi? Xunuk bo'lib qolmaydi, albatta uni kelajakda o'ylab qilsa. Albatta.
Endi mana bu libosga menim juda havasim ketdi. Qora bilan qizilni juda ham uyg'unlashtirgansiz. To'g'ri, yelkalari biroz ochiqroq. Buni menimchalik kiydirib qo'ysak bo'ladi. Mana shunday qilib, mana. Go'zallarim, ko'ryapsizmi? Sizni yanada ham chiroyli qilib ko'rsatadigan oqshom liboslari. Shahboz, buni tikib chiqishingizga qancha vaqt ketdi? Agar o'zim tikib chiqaman desam, bunga bir kun vaqtim ketadi. Agar dizayner seni o'ylanmagan bo'lsa, 2 kun vaqtim ketadi, 1 haftagacha vaqtim ketishi mumkin. Maksimal uzog'i 1 haftagacha libosga vaqt ketadi. Dizaynerga yaratish uchun. Agar yaratilgan narsa bo'lsa, 1 kunga bitta libosni chiqara oladi. Ana endi sizga bir ajoyib topshiriq bermoqchiman. Iltimos, mana shu yerda hozir faqat tez-tez ko'rsatuvimiz uchun va muxlislarimiz uchun bu yil bahorda ayollarimizga mana shu milliylik bilan uyg'unlashtirib kiyish uchun bironta libos yaratib bersangiz. Eskizini chizib bersangiz, ayollarimiz shunday o'g'irlab olishsa-yu, telefondan turib tikuvchisiga yuborsa. Viloyatlardagilarning haqqi bor, to'g'rimi? Chiroyli ko'ylak kiyishga. Mana go'zallarim uchun ketdingmi? Boshladik unaqada. Go'zallarim va opa singillar, mana hozir Shahboz o'z ishiga kirishdi. Ungacha Shahboz hozir xayollarini bir joyga jamlab bo'lguncha men bir rasmlarni ko'rsataman, balki sizga kerak bo'lib qolar tikuvchingiz uchun. Xo'sh, mana bu yerda ham turli xil kiyimlar bor ekan. Mana turli xil fasonlarda. Shahboz, nechi yoshingizdan boshlab o'zingiz mustaqil tikishni o'rgandingiz? O'zi 6 yil bo'ldi o'rganib ish boshlaganimga. 2018-yilda men boshlaganman bu sohani. Hozir 22 yoshdamisiz? Hozir 22 yoshda. 22 yoshda bo'lsangiz 6 yil oldin boshladingiz. Hali yosh paytingiz boshlagan ekan. Maktab bitirdingiz? Maktabni bitirib bo'lganimdan keyin boshladim. Toshkentga keldingiz. Shahzodaga siz shogirdlikka tushdingiz va ilk ignani qo'lingizga ushlab olgan vaqtingiz shu vaqt bo'ldi. Birinchi marta tikilib manda bor edi. Shahzoda Muhammedova ustozimga men malaka oshirishga keldim. Siz demak boshlang'ich bilimni Qashqadaryoda o'zlashtirgansiz. O'zim asosan telefondan foydalanganman, YouTube kanallardan va Qashqadaryoda ham ustozim bor. E'tibor beryapman, bo'yin qismiga bitta chiziq va to'g'riga gavda qismiga bitta chiziq tortar ekansiz. Albatta, 9 chiziqqa bo'linadi. 9ta chiziq bo'ladi. 9ta katak ichida figuralarimiz mana shu 3 sm bo'lsa, mana shu 3 sm'dan 9ta katakka bo'linadi figuralarimiz. Va shu 9ta katakning ichida figurani joylashtirib chiqamiz. Boshi, yelkasi, ko'krak qismi, bel, buksa, tizza, to'piq, oyoq hammasi bir boshdan boshlab kelinadi. Aytingiz bo'yi O'zbekistonga ham modalarni yuqori cho'qqilarga ko'taradigan dizaynerlar kerak dedingiz. Aytingchi, Turkiyaga takliflar bo'ldi sizda. Qanaqa bo'ldi keyin? Shunaqa deb gapirib bering, meni muxlislarimga qiziq. Turkiyada Hasan Altın degan dizayner bor. O'sha kishi tavsiya berdilar. O'zi Instagramdan Dubaylik model qizlarimiz bor edi. Sultana opam borlar. Shu kishiga libos fotosessiya qilganimizda u kishini Instagramlardan mani Instagramim topib olib, anchadan buyon kuzatishdi. Va shu kuzatishlar mobaynida ishlarimni o'rganib chiqishdi. Ishlarim ularga ma'qul kelishdi. O'zbekiston bilan siz bilan hamkorlik qilamiz deyishdi. Va shu hamkorlik bo'yicha tayyorgarliklar ko'rib boryapmiz hozir. Yaqinda u hamkorligimizni ko'rib boramiz keyin. Qanaqa yo'nalishlarda qilmoqchisiz? Milliy liboslarmi yo'q zamonaviy liboslar bo'yichami? Albatta, milliyimizni chiqarib olamiz unda.
Endi qarang, milliy liboslar bilan zamonaviylikni uyg'unlashtirganingizda ayollarning fikri qanaqa bo'ladi ko'pincha? Yana nimadir qo'shing deb takliflar ham bo'ladimi? Qo'shganmisiz? Taklif bo'ladi. Mijozlarimiz orasida juda ham ideyasi kuchli insonlar ham bor. Va ularning ideyasi bo'yicha o'zimizni ideyalarimizga qo'shamiz. Oqibatda chiroyli liboslar paydo bo'ladi. Paydo bo'ladi. Zo'r. Mana ko'ylagimiz ham tayyor bo'ladi qoldi. Tomosha qilsangiz maza qilasiz. Oyiga qancha daromad qilasiz? Bu savolim chala qoldi. O'rtacha. O'rtacha endi bir oyiga 1000 dollardan ziyod topsa bo'ladi. Demak, mijozlar kimgadir tikib beraverasiz va izidan yana kelaveradi. Shundaymi? Sizda mavsum o'lmaydi. Yo'q. Konsertlar bo'lsa, to'ylar bo'lsa mavsum o'lmaydi. Yo'q, o'lmaydi. Uchida mavsum o'zi yo'q, chunki qishki bo'lsa qishki, yozgi bo'lsa yozgi liboslar tikishimizga to'g'ri keladi. Bahorda har bir bayramlarda dunyoda bitta ayol qolsa ham u ham libos kiyadi deyishdi. Bu shunday. Shunaqa. Ba'zida tikkan libosingiz mijozingizga yoqmasdan injiqlik qilgan vaqt ham bo'lganmi? Qanaqa chiqqansiz vaziyatdan? Bo'lgan. Bunaqa vaziyatlar hammada bo'ladi deb o'ylayman. Albatta. Chunki har bir odamni ko'nglini olish oson emas. Bunaqa vaziyatlardan o'tib ketishga harakat qilganman. Va hozirgacha ham ular libos tiktirishadi. Ansambllarga ham tiktiraman dedingiz, qaraqosilarga ham tikib beraman dedingiz. Bularni tikilish jarayoni qanaqa bo'ladi? Ularga ham chizib tikasizmi yoki o'zlari talab kelishadimi? Yo, ularda o'zi fasonlari aniq bo'ladi. Faqat biz tikib beramiz. Toshlarida ozgina ideya qilib o'ylab topamiz ularni. Toshlari ko'proq bo'lishi kerak. Nima deydi? Soxta brilliantlar bilan ko'proq ishlanadi raqqosalar libosiga. Toshli narsalar, ko'zga tashlanadigan narsalar bilan ishlanadi. Raqqosalarda bichim ham salgina boshqacharoq. Oddiy bichimdan. Oddiy bichimdan boshqacharoq deganingiz qanaqa masalan? Ozg'in bo'ladi. Qomatga ularga yopishib turadigan narsa bo'lishi. Harakatlanishga qiyin emasmi? Harakatlanishga qiyin bo'lmasligi uchun. Hozirki o'zimizning liboslarimizga mana shu libosimiz bo'lsa qo'limizni ko'tarsa kiyimni ko'tariladi. Ularda esa hammasi badanday qo'l qanday ko'tarilsa kiyim ham shunday ko'tarilishi kerak. Undan talab boshqacha. Ularda ham tanada boshqacha bo'lishi kerak. Bichim tikim tayyor. Suhbatimiz avvalida siz yana boshqa bir yo'nalishlarni ham o'zlashtirdim dedingiz. To kirib kelgunimcha kamida 5-6 ta sohani o'zlashtirdim. Mutaxassisi bo'lib kelganman. Tayyor qo'limdan keladigan darajada gulchilik qilganman, misol. Gulchilik juda ham ko'p qilganman. Ya'ni gulchilik qanaqa masalan, issiqxonada gul yetishtirishmi? Issiqxonada gul yetishtirganman. 2000, 3000, 4000 tagacha bir oyga gul yetishtirib daromad ko'rganman. O'sha daromadlardan mato olib, yashirincha tikish qilganman. Hozir ham sog'inib turasizmi? U sog'inib turaman, lekin niyatim bor bu gulchilikni ham rivojlantirish. Albatta, o'zim brendim asosida gul do'konlarimni ochib va O'zbekistonda yetishtiriladigan barcha gullarni yaratish. Moda olamida qachongacha bo'laman deb tasavvur qilyapsiz? Moda olamiga oxirgacha boraman. Ijoddan to'xtamayman, lekin moda olami mana yarim jonim desam. Ha, demak eng yoqimlisi siz uchun shu. Eng yoqimlisi men uchun shu. Kiyimimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Faqatgina bu uyni qayeriga endi milliy libos qo'shamiz. Qayeriga zamonaviylashtiramiz. Shuni sal tushunmayapman. Albatta, shifon matosi bilan ipak matosi bilan ishlangan bu. Va buni yelka qismlari sal zamonaviylashtirildi va kostyum sifatida bu. Kostyum sifatimizda bunda
yoqa qismiga popor urilgan, popor vishipka urilgan va bu oldi qismi ichki tomondagi kiyimimiz esa oldiga jiyak bilan ishlangan. Voy. Va etaklarimizga popor urilgan. Albatta ruchnoy ursa ham bo'ladi, mashinkada ursa. Yeng tomoniga ham polni tepa qismiga mana shu chiqargan burchagimiz. Hozirgi zamonda bu burchak ko'proq ishlatilmoqda ko'ylaklarimizga. Yelkasi kalta odamlar juda ham ko'p. Shu yelkasini qilish uchun uch burchak sifatida yoki kattaroq oversize sifatida qilishyapti kostyumlarni. Mana shu joylarga ishlov berib, mana shu yerga ham jiyak bilan bezak bersak qanaqa bo'ladi mana bunday? Albatta, har bir chokiga jiyak bilan ishlov berilgan. Zo'r. Pastda esa shifon bilan. Pastda shifon bo'ladi. Bahoriy xohlasak, agar dizaynerski ishlamoqchi bo'lsak bunda shifonida rasm chizsak bo'ladi. Tabiat rasmi yoki manzarali bahorga mos nimadir. Sizning ishda ishingiz bor? Menda hozirgi kunda 3ta ishchim bor. Ularga necha pul oylik berasiz? Oyliklari liboslariga qarab ko'ngillaridan chiqarib beraman. Masalan, eng kam necha pul oladi? Eng kamida 500 dollargacha oladi oyiga. Undan tashqari tikilgan liboslariga uslugini oladi. Hozir men birinchi kiyib chiqqan libosni qanchada tikib bo'ldingiz? Oppoq libos. Tayyor gipyurlar bilan ishlangan. Bunda 3 kun vaqt ketgan. 3 kunda? Albatta, ustidagi kiyimlari 1 kunda tikilgan bo'lsa, kachelasi bezagi durlarini tikib chiqilgan qo'l mehnatida, shuning uchun 3 kun vaqt ketgan. 3 kunda. Agar mana shu libosni havasim ketdi, men mana shuni sotib olaman degan muxlislarimga necha pulga pullaysiz? Qo'l mehnati bor albatta bunda. Qo'l mehnati qimmat bo'ladi. 150 dollarda narxlayman. 150 dollar. Siz agar bozorga borib, ana shu ko'ylakni so'rasangiz, albatta 400-500 dollarga sotib olishingiz mumkin. 150 dollarga mana Shahbozni o'zi bemalol sotishi mumkin. Yaxshi, Shahboz, ana endi suhbatimizni sizni jonajon qadrdoningiz bo'lgan do'stingiz, sizni non topuvchingiz bo'lgan tikish mashinasini oldida ham davom ettirsak. Nima deysiz? Ketdik. Azizlarim, aziz opa singillarim, mana bu egnimdagi chiroyli choponga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Qo'l mehnatida tikilgan va bugungi kunda Toshkent shahrida e'tibor berdim. Mana shunday ajoyib kostyum shimlar va sport oyoq kiyimlari bilan birgalikda milliy mana shu choponchalarni birga kiyib yurgan qizlarimizni ham ko'rib qoldim. Shahbozga mana shu choponcha uchun minnatdorchilik bildiraman. Hozir ustimga issiqqina qilib elib oldim. Shahboz, hozir nima tikyapsiz va kim uchun? Hozir tikayotgan libosimiz doirachilar uchun beqasam chopon. Sifat beqasam, faqat salgina o'zgartirishlari, adna tonni qo'shib, beqasamni yangichasini yaratyapman. Nechta tikyapsiz? 30ta. Bu raqqosalaru sozandalarga libos tiksangiz, ular necha marta aylantirib kelishadi mana shu liboslarni? Bir yilmi? Joni chiqquncha. Joni chiqquncha. Bir yil, 2 yil, 3 yil, 5 yilgacha aylantirib bemalol kelishadi. Erkaklarda liboslarini qaysi birini chiroyli qilib tika olasiz? Erkaklarnikidan tika olmaydiganimni aytsam, o'zi bittagina kostyumni faqat tika olmayman deb. Faqat tika olmaydigan. Ayollarga kostyum tikasiz? Lekin albatta o'rganaman uni ham. Ayollarda kostyum tikiladi, faqat erkaklarda kostyumi boshqacha bichim, boshqacha tikimda tikilishi uchun o'zgacha u uchun yana bitta soha deganida o'zi erkaklar kostyumlari. Shuning uchun ayollarda ko'proq tikaman. Lekin erkaklarda qolgan mana shimlarini bemalol bichib tika olaman. Bolalarning kiyimlarini esa bemalol eplaysiz. Zamonaviysimi, milliysimi, xullas har qanaqasini. Biz ayollarimiz uchun aynan kerakli bo'lgan tikuvchi bo'lgan shaxsni topdim deb o'ylayman va bu ko'rsatuvim albatta sizga ma'qul bo'ldi. Qimmatbaho tikuvchi bo'lishni xohlaysizmi? Unda Shahbozni qidirib topishingizni va unga shogird tushishingizni so'ragan bo'lar edik. Shahboz, shogird olasizmi? 300 tadan ziyod shogirdlarim bor. Shogirdlarim har xil. Vaqtiga qarab xullas. Hammani vaqtiga qarab o'rgatib beraman, lekin 2 oy ichida o'rganib ketishadi. Noldan emas-da? Malaka oshirish. Ha, malaka oshirish. Malaka oshirish. Noldan o'rganmoqchi bo'lganlar, ideal ne?
qura olmasa da o'zi uchun o'rganib keta oladi. 2 oy ichida 500 dollardan 1000 dollar olsangiz kerak. Kamtargina bo'lmasin deydi. Aytingchi, bunaqa yosh bolasiz-da, hali o'rtoqlaringiz, do'stlaringiz bo'lib, qanaqadir bir karnavallar, shoulaga borib, mazza qilib yursangiz kerak-a? Yo'q. Nima ishdan vaqtingiz yo'qmi? İşten bo'shagan vaqtim ijod qilgim keladi, Instagram uchun kontent olgim keladi. Eng menga zavqli narsa kontent deb o'ylayman. Yangi libos tikib, uni kimlargadir kiydirib, rasmga tushirib, ayollarga taqdim etish eng chiroylisi siz uchun. Men uchun shunisi osonroq va eng chiroyli. Zo'r, ajoyib. Qadrli muxlislar, shuning bilan mana shu joyda ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Qadrli go'zallarim, opa-singillarim, sizga ushbu ko'rsatuvimiz ma'qul bo'ldi degan umiddaman va o'zingiz uchun ajoyib ma'lumotlarni oldingiz, qimmatbaho kuchi bo'lish sirlarini ham bildingiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.